Bu akşam ilk bor bizning daraklar eshitirishimiz havo mavjlarida qalqib, uzoq Britaniya orolidan sarhadsiz qit'a tomon, O'zbekistonimiz tomon nafaslarimiz hovurini yu, yuraklarimiz zarbini eltajak. Mana xonadonlaringizga ilk bor bu mavjlarda olamshumul BBC'ning o'zbekcha ovozi kirib keldi. Central Asia historically used to connect. Uyga kirishdan avval men bir narsani ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana bu Humoyun Mirzo, mana bu orqamdagi purana qila. Teshib bo'lmas po'lat xalqa yaratiladi. Ayol boshi bilan avtomashinalar tuzatish bilan shug'ullanar ekan. Mazori Sharifda mana bunday kichik kitob sotilayotgan. Portlash kuchli bo'lgan. Futbol bo'yicha 2018-yilgi jahon chempionati. Birinchi atom elektrostansiyasini qurish uchun bu yog'iga yoki piyoda yoki faqat eshakda. Mazori Sharifda bugun saylov jarayoni. Ayollar o'z huquqi sohasida. Mana bunga o'xshagan mahallalarning buzilib ketishidan xavotirda. Swiss Milliy banki o'zbek fuqarolarining Shvetsariya banklarida yig'ilgan. Og'irligi 8 kilo chiqadigan bu burgut hozir qo'limda. Buni endi men ham bu sport turini mashq qilib ko'rdim. Biz ko'zlagan maqsadimizga yaqinlashdik. Bu yerni mahalliy aholi Sipantosh deb ataydi. 16-fevralni kim qildi desa, haqiqatda Alloh roziligi uchun Abduvali Qorakan chiqarish uchun uni shogirdlari qildi, lekin davlat yuz foiz ko'rsatdi. Bu BBC London. Afg'oniston uchun o'zbek tilidagi eshitirishimizni Mozori Sharifda 89, Chibirg'onda 91, Maymanada 92.1, Qunduzda 88.1, Toliqonda 88. Bugun juma 13-may kunning muhim voqiyasi. Andijondagi g'alayon chog'i O'zbekiston xavfsizlik kuchlari o'qqa tutgandan qochib keldimi? Ayollar, bolalar o'lganini ko'rdim. BBC O'zbek xizmatining Londondan birinchi televizion dasturiga xush kelibsiz. BBC O'zbek xizmatiga ham doim omad yor bo'lsin. BBC O'zbek xizmatining 25 yilligi barcha muxlislarimizga muborak bo'lsin.